Ака, канчадан болду? Bilmadim. Алындыбы? Канчадан болду, ака? 120 bo'ldi, yettita qo'zi. Жеттиси 120 000 болду. 120 000. Ассаламу алейкум. Барака Кеч каналыбыздын катталуучулары. Амансыздарбы? Бүгүн 13 май 2026 жыл. Ноокат, Арал мал базары. Курбандыкка жарай турган кочкорлорду, койлорду цена сын билип беребиз. Канча сеники? А? 25. Канча кылды базар? А? 21? 21. Канча, аба? 30 миң. Канча атасыз козуларды? Qo'zilar deko 26dan deb o'tadi. 26dan, а? Базар канча кылды? So'raylik. Сурайлык, э? Я, ана козулар сиздерби? Канчадан акчалары? 15,5. 15,5dan. 15,5dan сатасызбы? 15,5 миңден дейт. Канча миңден, ака, булар козуларыңыз? 16, 17, 15тен чоңдору 16dan ушундай экен. Козуларыңыз канчадан? Qo'zilar, aka, 15dan kam bor. 15тен. Чоң кичинеси дебейби? Мына козулар 15 миңден ками бар дейт. Э, бул не порода, э? Не порода бул? Метиспи? Канча сом акчасы? Канча кылды базар? 44 миң. Метис дейт. Мындай койлор ам калбай эле калды уже. 44 миң кылды дейт. Канча кочкор? 26 ming kam. 26. Базар канча кылды? Ha. Эми келдиңерби? Ургач койлорго өтөлүчү. Койлордун цена ларын билеличи. E qo'yib beraman. Аксакал, койлор канчадан? Qaysinisi? Мыналар канчадан? 30dan kam bor. Мыналар 30данбы? 16 40 kam bor. E 37 kam bor. 37. Алындыбы, таксыр? E sotiladi. Buyoqqa jildirib o'tadi. Мына кичинелери канча дейсиз? 30dan. 30dan. Bular bet Мына 37 миң экен. Сиздики канчадан, таксыр? Belki 25dan kam bor. 25тен, машалла. Сонун экен, а? Курбандык караса жарай турган. Тиштери кандай? Tishlar yosh qo'ylar, 4 6 Жаш койлор дейт. Курбандыкка жарай турган кочкорлорду, койлорду цена сын билип беребиз. Канчадан болуп атат? Акчасы канча сом? Jupini aytaymi? Ооба. 65 ming kam. 65 миң. Ke munan bergi munan qiziqan. Канчадан атасыз, ака? 28. 28ден. Базар канчадан кылды? 25dan kam. Мына 225тен экен. Тиш бузганбы? Мына buzdi. Bunalar ham buzdi. Оозулар. Курбандык караса жарай турган. Сиздики канчадан, ака? 25 dan mana 10 ta. 10 та. Айла канча айлыктар булар? Bular Курбандык караса жарай тургандар экен, а? Qurбонlikka kerak. Senasi yo'qmikin? Канчадан, э, козулар? Buna 30. Buna ham 30. Buna 25. Bular ham 25. Булар 25тен дейт. Мынаусы 30 дейт. Канчадан козуларыңыз? 26. 26 миңден дейт. Козуларыңыз канчадан, ака? 27 кем. Канчадан? 27. Мына 23. 23? 27, 23 дейт. Базар канча кылды, ака? 19,5. 25. 19,5. 25. Канчадан дейт, ака, булар? Ака, канчадан булар? Канчадан канча миңге чейин кочкорлор булар? Тегизби? Эки тишпи? Козулар экен. Тиш бузайын деп койгон козулар экен. 35 миңден дейт. Бөл көрсөтөйүнбү, ака, 20 тасын? Ава, канчадан козулар? Ава, козулар канчадан болуп? Ава, козуларыңыз канчадан? Бир сонун козуларды алып келипсиз. Канчадан? Козулар 18 миң сомдон. Чоң кичинеси дебейби жаңы? He, жалаң чекеде. Канчадан берип атасыз? 18'ge 200 сом кем berdim. 17,5 миңден berdim. 17,5 миңден. Şu olacak. Номер айтың, номеруңузду. 0703 0703 65 65 90 92. 90 92. Авамда количество өтө көп экен. Сурай бересиздер чалып. Машалла. Ошо, туугандар, бир сыйра кочкорлордун, койлордун бааларын билип бердик. Видео жаккан болсо, бирден лайк басып, каналга катталып коюңуздар, туугандар.